Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bizning YouTube ijtimoiy tarmoqlardan kuzatib turgan podpischilarimiz 2026-yil 25-aprel bugungi sanamiz sizlarga reklama qo'yib beradigan mashinamiz. Bilasizlar, sizlar uchun Nasiya savdoga ko'pincha mashina qo'yib turibmiz YouTube ijtimoiy tarmoqimizda. Sababi musofirda yurgan og'alarimiz ko'pchiligi Nasiya savdoga mashina qarab yurdi. Sababi o'zlari beda bo'lmaganligi uchun, kelib beda kredit dokumentlarini to'g'rilab bilmaganligi uchun va kreditni foiz stavkalari uslugalari, sug'urta to'lovlari yoqmaganligi uchun, ya'ni bir gap bilan aytganda kredit yetib olaman desangizlar, sizdan boshlang'ich to'lagan masalan 30 million to'laysizlarmi, 40 million to'laysizlarmi, shuni pasti bir 50% puli bank xarajatlariga ketib qoladi. Shu narsasi yoqmaydi odamlarga. Shuning uchun Nasiya savdo mashina qarab yurdi. Sizlar uchun bugungi navbatdagi Nasiya savdo qo'yib beradigan mashinamiz Nexus mexanika. Mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan, to'liq ma'lumotlarni berib, hozir narxlari Nasiya savdo bo'yicha iloji boricha ma'lumotni berib o'tamiz. Videomizga like bosib, bizlara hozirning o'zida obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun shunday zo'r holatdagi, tan narxi ham arzon bo'lgan mashinalarni, aksiyalik mashinalarni qo'yib borishda davom etamiz. Xo'sh, mashinamiz 2019. Balonlarning holati yaxshi holatda, bir 50-60% protektori bor. O'zini zavodskiy diskalarida turibdi. Xo'sh, mashina ochadigan bo'lsak, oq rangda, hech yerda udar yo'q, almashgan detali yo'q. Obshipka holatda ham yaxshi holatda. Sidina chexollar chizilgan, tenda linoleum polichi bor. Deflektorlar qo'yilgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Yana savollari zo'r turibdi. Mexanika, metan gazlari bilan tablosi shuni ham bo'lgan ekan bu yana. Yurgan kilometrlari 110 ming kilometr masofani bosib o'tgan mexanika. Rullar ham zo'r holatda turibdi. Arka taraf ham yaxshi holatda, bemalol kelib, yurib ma'qul keladigan bo'lsa, xarid etib olsangizlar bo'ladi mashinani. Lekin sosteniyasini men o'zim tushungan bo'yicha aytadigan bo'lsam, zo'r. Xudo xolasa, ham yana bir qiziqlari 2019dan 1 yil olib aytganman bu mashinani. Shuning uchun barabar 1 qo'l minilgan mashina o'zingiz bilasizlar, nechik nada haydalishini. Motor zo'r turibdi. Ya. Ekonomizerlari bor. ABS tormozlari bor. Kulish demagan kapot krellarni. Metan gazlari 3-pokoleniya. Ichida yana 100 dan ziyod gaz ham bor ekan. To'g'ri, yana bayrak ketaverasizda. Kraskasini keladigan bo'lsak, do'stlar, stoykani shunday yerine septirganman dedi egasi. Krel, eshik, kapotlari o'tmagan, bemalol ko'zitib tekshirib, ma'qul keladigan bo'lsa, xarid etib olsangizlar bo'ladi. Eko stikerlar nima deydi? Yashil stiker, to'lqa aytayverasizlar, bosaverasizlar degandan bu. Yumshoq bog'lar qo'yilgan, metan gazlari bor, chexol polishi bor. Ish qilib mashina olgandan keyin rasxoti yo'q. Endi mashinaning o'zini naqd pul bahasi 85 million so'm. Keyin Nasiya savdo olaman desangizlar, boshlang'ichida где-то bir 35 millionlarning pul bersangizlar, konni egasi o'zi bilan gaplashasizlar. Oylik to'lovini 2 yil yoki 3 yilgacha bo'lib bersangizlar bo'ladi. Maksimalisi 3 yilgacha. Endi esa kredit grafiklari bo'yicha aytadigan bo'lsak, boshlang'ichda 20 million so'm bersangizlar, 3 million so'mdan 3 yil muddatda chiqadi. 3 yil, shu yerdan e'tibor bering. 36 oyga 3 million so'mdan chiqadi. Agar yo'q, Nasiya savdo emas, kredit etib olaman desangizlar. Şeyler ham yaxshi holatda, metan gazning suroki bor, 2019da qo'yilgan, shu olingandan keyin mashina toza qo'yilgan. Videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'tinglar. Sizlar uchun Nasiya savdoga qo'yib beradigan mashinamiz ma'qulmi? Ya bo'lmasa kredit varianti ma'qul. Necha variantda mashina qo'yish kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlar qaysi variant yoqadigan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'tarsizlar. Hammalaringizni avtosilda kutib qolamiz. Sizlardan so'rab qolgan narsamiz shu, like bosib qo'yinglar. Bizning videolarimizni maksimal tarqalishini bizlarga qilgan eng katta yordamlar shu bo'ladi.